Mana gullarimiz ochilish jarayonida. Manzil Quva. Manzil Quva, kelaverasizlar. Do'stlar, azaliya mana. Bu ham azaliya. Qayerda buni joyi? Azaliya. Kamil endi aytavering. Qayerdan ko'rsatamiz? Hech kim bo'lmay shunaqa. Ya bo'lganimiz yo'q. Bo'lganimiz yo'q hech baloni. Ochilishga boshlabda, уже tayyor ekan. Tayyor, xudo xohlasa. Ochilishga Guli ham ko'p bo'lsa kerak, yaxshi ochilgan, ha, bo'ldi, bo'laveradi. Chek ichida. Chek ichida. Do'stlar, mana gullarimiz hali juda ko'p bor, ko'rsataman. Подписка bo'lib qo'yasizlar endi ko'rayotganlar. Mana gullarimiz. Do'stlar. Bitta baho berib qo'yasizlar rangiga. Shuncha narsani ko'rsatyapman, подписка ham bo'lib qo'yinglar. Mana. Ko'z sevmasin, juda chiroyli. Do'stlar, mana magnoliyalar. Xudo xohlasa mana yetib kelgan, g'unchalagan mana. Tayyor. Bak to'kaydigani, lekin erta bahor ochiladiegani bu. Do'stlar, bansay nima deyapti? Ko'ringlarchi. Mana yomon toylar. Nima deyapti bansaylar? Kichik bo'lib chiqib ketgan. Dunyo o'zgaryapti endi. Ketyapti. Qaychida bitta erkalatib qo'yish kerak ekan, ichi ochiqcha joylari bor ekan. Ekrandagi nomerga murojaat qilaverasizlar. Dastavka xizmatlarimiz ham bor, xudo xohlasa. Podpiska bo'lib qo'yib ko'ringlar endi do'stlar.